amaldor shaxslar jurnalistlar bilan gaplashganda jurnalistlarga aytadiki, sizlarni mendan intervyu olish huquqlaringiz bor, ammo meni sizlarga intervyu bermaslikka haqqim bor degan vajlarni keltiradi. Jizzaxda media haftalikda aynan mana shunday keyslarni birgalikda gaplashamiz. Media haftaligining navbatdagi mavzui Jizzax viloyati bo'lib turibdi. Ayni damda malakali mutaxassislar tomonidan aynan davlat organlarini, axborot xizmatlarini faoliyatini to'g'ri tashkil qilish, jamoatchilik bilan axborot, ya'ni yo'nalishdan to'g'ri yo'lga qo'yish va blogerlar bilan aloqalarni yanada tizimlashtirish bo'yicha hozir ayni damda darsliklar bo'lib o'tyapti. 21-asr axborot asrida biz bir xavfsiz, sifatli, foydali axborot tarqatishimiz uchun aynan bu muddao trening bo'ldi. Instagram, Telegram, umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda qanday blog yuritish faoliyatini olib borish to'g'risida biz ustozlarimizdan bilimlarni oldik. Qolaversa, bugungi darslarimiz juda noodatiy tarzda bo'lib o'tdi. Sababi bugun biz ochiq osmon ostida, ya'ni Aydarko'l resortda darslarimizni o'tkazdik va bu orqali biz yanada do'stlarimiz bilan, hamkasblarimiz bilan yanada yaqindan tanishib oldik. Media haftalik